Ushlab to'g'irlab olaverasiz limonni xohlaganingizcha. Aka, siz ham bitta omadli sanab ko'ring. Faqat 99% odam yuta olmasligi mumkin, 1% odam yutadi, omadli inson. Ana shuning uchun 17 qo'ying, 100 dollar, 50 dollar emas. Ushlab to'g'irlab olaverasiz, xohlaganingizcha limonni surib. Ochma. Tur, deng, turadi. Mayli, bunda omadlari kelgan aylantiradi. Bittalar bitta bitta sovg'a olasizlar. 200 mingdan 6 millionga sovg'a qo'yilgan. Bitta bitta tanlayverasizlar. Oching aka siz. Oldingizmi aka? Sovg'ani ochib ko'raverasizlar, nima chiqar ekan. Bo'ldi, to'xta. Bor. Ikkita sovg'amizni ochganda shishali choynak bilan vakuum flaskamiz chiqdi. Qanaqa bo'ladi deganlar uchun, xo'p, termoschamiz bittasi bakallari bilan, keyin esa xuddi shunaqa shishali choynagimiz бесплатный sovg'a bo'ldi. Yaxshi kunlarda ishlatishadi. Aka, narxlar ma'qul keldimi? Yaxshi aka. Aka, sog' bo'lasizlar. Charchamaysizlar. Xudo xohlasa chiroyli qilib qilib beramiz. Ikkita 12 bir xil qilib olishgan. Qaranglar buni chiroyliligini.